Sandanam, mandanam, undanam, bundanam. Qarzing bor, товар ber. Xo'p, rais buva, beraman, beraman. Asabimga margat qilmagin, omma. To'lab qo'y. Ambulatoriyaga admin qilaman, omma. Xo'p, rais buva, xo'p dedim-u. Uy, iPhone'mi? iPhone. Qo'lingizda iPhone, ketingizga kiygani shortingiz yo'q. Ha, men mahallani mazgi sintirab kelay. Man Qizil Bayroman. To'ydan keyin erim umuman o'rtoqlar bilan choyxonaga chiqmaydilar. Man ertalab turib umuman ko'chalarni ham supurmayman. И to'ydan keyin biz обязательно alohida chiqib ketamiz. Yo, trikotaj futbolka. Sen avval, qizim, chuchvara tugishni o'rganib ol, mont qilishni o'rganib ol. Faqat tuxum qovurishni bilasanlar. Sendaqa yoshlar sumalak qilishni ham bilmaydi. Tur, yo'qol uyingga. Bu ketishda sumalakni ham yo'q qilib yuborishmasa bo'ldi. Ming'illama, arqamda ham qulog'im bor, Zaporoj motormi? Chalishimni yuvib olmasam, kampirlar ham qaramayapti. Oma, mana shu mahalla asabimga o'ynasa, Xonsaroyda yangi chiqqan fazo loyihasida uy olib ketib yuboraman menga so'kkanda bahor. Rais buva, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bitta yordamingiz kerak edi. Qanaqa yordam? Salon ochmoqchiman. Avtosalonmi? A, yo'q, go'zallik saloni. Mo'ni oching, mo'ni. Mo'ni miyangizni oching. Voy, rais buva, dilim og'ritmay, nima qilib ayollarni go'zal qilsam? 360 gradusda uradigan kamerani ko'rganmisan? Yo'q. Uni qara. Mana, ko'ryapsanmi, arqadan ham uradi. Ya bu erkak degani hayotda tas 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 yashasada. Kechiring, Temur bobo. Ha, bu kamalagan bular dastidan hijolat bo'lib chiqmay qo'ydi. Rais buva. Obbo, jallohat, qo'limni kes.